Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlanib jazolangan 1983-yilda tug'ilgan Qahramon ismli shaxs yana jinoyat ko'chasiga kirdi. Gap shundaki, u poytaxtimizning Sergeli tumanida joylashgan avtomobil yuvish shoxobchasida qoldirilgan Nexia 3 rusumli mashinani olib qochdi. 2021-yil 22-fevral kuni qora 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib, davlat raqami 01O 650 MB bo'lgan Nexia 3 rusumli avtomashinasi olib qochilganligini ma'lum qilgan. Mazkur xabar asosida Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining tezkor tergov guruhi hodisa joyiga zudlik bilan yetib borgan. Mazkur jinoyat ishini o'z yurituviga olgan tergovchining ma'lumot berishicha, avtomobil egasi mashinasini yuvdirish maqsadida kelib, mazkur jinoyat ishida gumonlanayotgan Qahramon ismli shaxsga kalit bilan ishonib topshirib ketgan. Xo'sh, mazkur jinoyatni sodir etilishiga kim sababchi deb o'ylaysiz? Agar men ham o'z avtomobilimni kaliti bilan mashina yuvish shoxobchasida qoldirsam, jabrlanuvchining ahvoliga tushib qolishim hech gap emas. Nima bo'lardi? U men 1-2 marta yudirganman u bolaga. Keyin u bola o'zi telefon qilar 1 soatdan keyin, "Men yuv bo'ldim, olib keturing kinay" derdi. Olib ketardim bor. Telefonla qildim, olmadi. Shu keyin mo'ykachiga borsam, mo'ykaga borsam mo'yka yo'q, mashina yo'q, o'zi ham bola ham yo'q. Ishonib topshirmanglar. Tanimagan, bilmagan odamlarga mashina yudirishga meni kunimga tushmanglar. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarining tezkor sa'y-harakatlari natijasida avtomobilni olib qochgan shaxs qo'lga olindi va tergovga jalb qilindi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida davlat raqami 01O650MB bo'lgan Nexia 3 rusumli avtomashina Andijon viloyati Andijon shahri Amur Temur Shoh ko'chasida joylashgan avtosalon oldida shikastlangan holatda topilgan. Mozgina ichuvdim, mashinasini yuvdim. Yuvib, birpas aylangim keldi. Aylanib turib, keyin Andijonga minib ketdim. Minib ketib, yo'lda gaylar to'suvdi, yana qaytarib minib kelgan qo'qdim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Kechirishingizni so'rayman. Mazkur holat yuzasidan Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan Qahramon ismli shaxsga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hurmatli yurtdoshlar, peshona teringiz evaziga sotib olingan avtomobilingizni hech qachon begona shaxslarga ishonib topshirmang. Kalitni o't oldirgichda qoldirish ham jinoyat sodir etilishiga sababchi bo'lishi mumkin.